Donat Duygu değil ha. Hani seni de barıştım. Harika. Bir gel misin? Tayyor musunuz? Ketdik. Hamma teng yurar. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Ketdi. Tayyor musunuz? Stop. Haydi. Tota yo'q. Hayda, siz tayyor turgan ekanlar. Tayyor musunuz? Kırk etti. Yok da, emotsam uyduropsan. Kız evim lan, karınma kalsın görünüyor musun? Yürü yavru gibi ağır gitti. Assalamu alaikum aziz muhlisler. Barchaga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishligini tilaymiz. Mana bugun jamoa bilan juda ham bir ajoyib chiroyli bitta yangi qo'shig'imizga juda ham chiroyli sujetli klip bo'ldi, xudo xolasa. Jamoa juda yaxshi mehnat qildi. Barchaga rahmat. Qilgan mehnatlarni xudo xolasa samarasini ko'ramiz degan umiddamiz. Singlimizga alohida rahmat, ukalarimizga alohida rahmat. Qani nima yana bitta Darahbosh. Qani bu? Darahbosh. Dam olyapti, dam olyapti. Chaqir, chaqir, chaqir. Chaqiring, oy! Eng asosiysi qolib ketib qoldi. G'oslarchi yana bitta. Yo'q, sig'adi, sig'adi kadrga. Bitta zo'r yangilik bor, o'tta super yangilik. Bunaqa soch menimcha uncha-muncha jotda yo'q, umuman yo'q. Sen bo'ran, mana. Mana talant. Mana. Mana buni. Aka bu soch odamlarda bo'lmaydi. Qulab qo'ygan aka, soch deydi. Sizlarga alohida rahmat, tashakkurlarim. Hammasi sizlarga sog' bo'linglar. Akamga rahmat. Eng asosiy rejissorimiz mana Mo'minjonga rahmat. Xonajon, o'sha sizga rahmat. Singlimizga rahmat. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat. Xudo xolasa tez kunda. Yo'q, katta rahmat aytdi. Yo'qqa. Xudo xolasa bomba, bomba bo'ladi xudo xolasa. Xudo xolasa hammaga. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat. Yaman qonmoqdi. Naringiz